Hop, ikkinchi mavzuyimiz atom tuzilishi bo'ladi. Atom tuzilishidagi nazariy ma'lumotlar kanalga tashlangan. Video uzayib ketmasligi uchun nazariy ma'lumotlarni hamma o'quvchi o'zi o'qib oladi. Buni yana bir eslatib o'taman. Hop, atom tuzilishi. Atomda musbat zaryadlangan yadroda ikkita narsadan iborat bo'ladi. Birinchisi proton, ikkinchisi neutron. Hop, yadro atrofida aylanuvchi, harakatlanuvchi elektronlardan tashkil topgan elektroneytral zarracha. Demak, umumiy olganda atom nechta narsadan iborat? Nechta qismdan iborat? 3 qismdan iborat. Ya'ni tashqi qavatdan elektronlar, markazda yadroda ikkita narsa proton va neutron bo'ladi. Hop, yadroni ikkita nom bilan nomlash mumkin. Yadro desak ham gapimiz to'g'ri bo'ladi va umumiy nukleon deb ham ataladi. Tashqi qavatda elektron bor. Elektron. Hop, neytronni buni nomi neytron. Neytron. Bu esa proton bo'ladi. Proton. Hop, har qachon umumiy moddalar massasi proton va umumiy neytronlar soniga teng bo'ladi. Hop, protonni massasi 1, zaryadi +1 bo'ladi. Nomi proton. Hop, ikkinchisi neytron. Neytronda zaryadi 0 bo'ladi, massasi 1 bo'ladi. Neytron. Proton birinchi, neytron zaryadsiz degan ma'nolari aytilgan. U eski kitoblarda, hozir yangi kitoblarda bu narsa chiqib ketgan. R nisbiy atom massa. Demak, nisbiy atom massani topish uchun protonlar soniga neytronlar sonini qo'shish kerak ekan. Masalan, protonlar soni 11 ta, neytronlar soni 12 ta bo'ladigan bo'lsa, ikkalasini qo'shib qo'yadigan bo'lsam, noma'lum moddani massasi 23 ga teng bo'ladi. Masalan, natriy deb turib xulosa chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu formuladan keltirib chiqarishimiz mumkin. Protonlar sonini topishim uchun nima qilaman desa, atom massadan ayirishim kerak bo'ladi neytronlar sonini. Endi bu formulada men neytronlar sonini topmoqchiman. Neytronlar sonini topish uchun atom massadan protonlar sonini ayirishim kerak. Qaytarib o'taman. Birinchi, moddani umumiy massasini topish uchun, atom massani topish uchun protonlar soniga neytronlar sonini qo'shish kerak. Protonlar sonini topish uchun atom massadan neytronlar sonini ayirish kerak. Neytronlar sonini topish uchun atom massadan, ya'ni protonlar sonini ayirish kerak bo'lar ekan. Hop, protonni massa zaryadi +1, massasi 1 ga teng bo'lar ekan. Ma'nosi proton birinchi degan ma'noni beradi. Neytron massasi 1, zaryadi 0 ga teng bo'ladi. Neytron so'zini ma'nosi zaryadsiz ma'nosida keladi. Hop, atom nisbiy atom massa A indeksda R harfi bilan belgilangan. Nisbiy atom massa qisqartirib yozdim. Hop, mana shu yerga nisbiy deb yozib qo'yaman. Hamma tushunib oladi. Qisqartma so'z bo'ladi bu. Nisbiy atom massa ma'nosida keladi sizlar uchun. Hop, endi bu yerda bir narsani inobatga olmadik. Ya'ni elektronning massasini inobatga olmadik. Elektronning massasini biz taqriban 0 ga teng deb olamiz. Ya'ni nima derkanman? Taqriban 0 ga teng. Sabab nimaga? Agar protonning massasini men 1 deydigan bo'lsam, elektronning massasi teng bo'ladi. Mana bunday deb yozib qo'ysam bo'laveradi. Mana masalan, massa elektron deydigan bo'lsam, 1 taqsim 1836,1 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu sonni bo'ladigan bo'lsam, hop 0,0055 yaxlit taxminan shunaqa son chiqadi. Buni umumiy olganda 0,0055 mi chiqish kerak? Taqriban shunaqa son chiqadi. Kalkulyatorda hisoblamayapman. Adashib ketgan bo'lsam uzr so'rayman. Hop, bu sonda taqriban 0 deb olingan. Demak, elektronning massasi umuman massaga, moddani atomning massasiga ta'sir ko'rsatmas ekan. Hop, endi protonlar sonini qanday topamiz? Elementlarni tartib raqami
teng bo'ladi yadro zaryadiga. Yadro zaryadiga va bu ham teng bo'ladi. Demak, elementlar tartib raqami yadro zaryadiga teng bo'ladi. Yadro zaryadi teng bo'ladi protonlar soniga. Demak, aytsam bo'lar ekan, vodorodda protonlar soni nechta desam, bitta, geliyda nechta desam, ikkita, chunki tartib raqami 2. Endi shu savol bilan berilliyda aytsak bo'laveradi. Berilliy 4-tartib raqamda turibdi. Berilliyni protonlar soni nechta desak, nimasiga teng bo'lardi? Tartib raqamiga teng bo'lardi protonlar soni. Demak, berilliyda aniq 4 ta proton bor ekan. Xo'p, endi xuddi shu savol uglerodga tegishli bo'lsa, uglerod protonlar soni nechta desak, 6 ta protoni bor ekan. Xo'p, bu narsani o'zlaring to'xtatib, tushunadigan joylarni tushunib olasizlar. Menimcha, tushunarsiz narsa yozmadim, hali murakkab narsaga o'tmadik. Xo'p, to'xtatib videoni ozgina qaytarib, shug'ullanib o'zlaring ko'rib olsalaring bo'laveradi. Keyingisi, endigi qiladigan ishimiz, xo'p, biz moddalarni elektronlar sonini topishimiz kerak. Protonlar soni har doim teng bo'ladi elektronlar soniga. Atomda, neytral atomda protonlar soni elektronlar soniga teng bo'ladi. Protonlar soni neytronlar soniga teng bo'lishi ham yoki teng bo'lmasligi ham mumkin. Ya'ni, balki buni belgini noto'g'ri qo'yib qo'ygan bo'lsam, uzr so'rayman. Protonlar soni neytronlar soniga teng bo'lishi ham mumkin. Ba'zi elementlarda teng bo'ladi, ba'zi elementlarda teng bo'lmaydi. Bunga imенно bitta son qo'yib olmaysizlar, lekin protonlar soni elektronlar soniga teng bo'ladi atomda. Xo'p, buni qanday topamiz? Ketdik, boshladik demak. Masalan, menda natriy bor. Massasi 23, tartib raqami 11. Biz gaplashdik, 3 ta narsasi bor ekan: proton, elektron, neytron. Protonlar soni nechta bo'ladi desa, tartib raqamiga qarayman. Tartib raqami 11, pastiga yozib oldim. Demak, 11 ta protoni bor ekan. Elektronlar soni nechta desa, elektronlar soni 11 ta. Neytronlar soni qancha? Neytronlar sonini topish uchun bundan oldingi o'yinda aytildi, atom massadan tartib raqamini ayiramiz. Atom massasi 23, tartib raqami 11, ayirsam 12 bo'ladi. Savol berish mumkin. Natriy 23 da 23 izotopida, izotoplar mavzusini ham tashlab qo'ydim. Ko'rib o'qib olishlaring kerak bo'lardi. Natriy 23 izotopida jami zarrachalar soni nechta deb savol berib qolish mumkin. Masalan, savol bersa, umumiy proton, elektron, neytronlar soni yig'indisi qo'shib qo'yiladi. Nechi bo'lar ekan? 34 ta bo'lar ekan. Endi elektronlar soni nechta desa, manfiy zaryadlangan zarrachalar nechta desa, 11 ta, zaryadsiz nukleonlar desa 12 ta. Xo'p, umumiy nukleonlar soni desa 11 i plus 12 ta jam bo'lib 23 ta nukleoni bor ekan desam gapim to'g'ri bo'laveradi. Xo'p, keyingisi, men bundan tashqari alyuminiyni bilmoqchiman. 27 massali, massasi 27, tartib raqami 13, 3 ta narsasi bor: proton, elektron, neytron. Protonlar soni 13 ta bilib oldim. Elektronlar soni bilan protonlar soni teng bo'ladi. O'zimizga son kiritib olganmiz. Protonlar soni 13 ta, elektronlar soni 13 ta. Neytronlar sonini topish uchun atom massadan protonlar sonini ayirishim kerak. Atom massa 27, 13 ta ayirsam 14 ta. Jami zarrachalar soni, umumiy zarrachalar sonini qo'shsam nechta bo'lar ekan? 40 ta bo'lar ekan. Demak, natriy va alyuminiy o'rtasida jami zarrachalar soni qanday o'zgaradi degan savol kelib qolsa, 34 dan 40 ga o'tyapti, nima bo'ladi? Ortyapti, bo'ldi, tamom. Demak, natriy 23 bilan alyuminiy 27 izotoplarida jami zarrachalar soni yo'nalish bo'yicha ortadi. Yo'nalish deb turib, mana bunday qilib qo'ysam, men bitta qaysidir allaqaysi yilda detemni ishlab qo'ygan bo'laman. Xo'p, keyingisi, masalan, oltin gugurt 32, 16, 3 ta narsasi bor: proton, elektron, neytron. Asosan massalari davriy jadvaldan olyapman, sizlarga tushunarsiz bo'lmasligi uchun. Xo'p, bizda demak, protonlar soni 16 ta bilib oldim, elektronlar soni 16 ta, neytronlar soni tepadan pastga ayirsam 16 bo'ladi. Ya'ni massadan tartib raqamida ayirib topyapman.
Umumiy yig'inda 48 ta. Umumiy yig'inda kamdan kam so'rash mumkin yoki ba'zi yillarda ko'p tushgan. Eski yillarda 2016-yillarda bu umumiy yig'inda ko'p degan yig'indini toping degan savollar ko'p bo'lib ketgan. Shuning uchun yig'indiga jicha e'tibor berib o'tib ketyapman. Har doim ham yig'inda so'ravermaydi. Shunga bir e'tiborliroq bo'lasizlar sizlar ham. Xo'p, keyingisi masalan bizga neon bo'lsin. Neonda 22 lik izotopi bo'ladi. Imtihonda tushgan narsa. Tartib raqami 10. 3 ta narsasi bor biz uchun. Proton, elektron, neutron. Protonlar soni 10 bo'ladi, elektronlar soni 10 ta bo'ladi, neutronlar soni 22 dan 10 da ayirsam 12 ta bo'ladi. Bo'ldi. Xo'p, bu umumiy elementlarni proton, elektron, neutronlarini topishidi. Endigi navbatimiz qaysi mavzu bo'ladi? Ikkinchisi biz uchun xo'p zaryadlangan zarrachalar yoki zaryadlangan zarrachalar haqida ko'rib o'tamiz. Zaryadlangan zarrachalar, ya'ni ionlar. Ionlar ikkiga bo'linadi. Xo'p, birinchisi kationlar, ikkinchisi anionlar. Xo'p, kation men K harfi bilan belgilab olay. Anionda A, N harfi bilan belgilab olaman. Kationlar har doim musbat zaryadlangan bo'ladi. Bu zaryad +1, +2, +3, +4 va hokazo 7 gacha bo'lishi mumkin. Xo'p, anionni qiymati manfiy ishora bilan bo'ladi. Bu ham tushunarli. Bu qiymat ham o'zgaruvchi. Xo'p, endi masalan men uchun xo'p yozsam bo'ladi. Birinchi kationlardan boshladim. Natriy plus kationni hosil qiladi. Bu kitobda bor narsa. Bizni hozirgi mavzuyimiz proton, elektron, neutron bo'lgani uchun plusligini qo'yib ketaman. Massasi 23, tartib raqami 11 bo'ladi. 11. 3 ta narsasi bor. Proton, elektron, neutron. Protonlar soni 11 ta, elektronlar soni 11 ta, neutronlar soni 12 ta. Reja bo'yicha shunday bo'lishi kerak edi. Faqat bizda plusimiz bor. Bu plus ma'nosi elektron bervordi ma'nosida keladi. Agar bitta plus bo'ladigan bo'lsa, bitta elektron bervordi, ikkita plus bo'ladigan bo'lsa, ikkita elektron bervordi. Ya'ni plus 2 ishorasi bilan belgilanadi. Hop, plus 2 demak, o'zi 11 ta bo'lishi kerak edi. Plus 1 turibdi, ya'ni bitta elektron berib yuborgan. Bu degani 11 ta bo'lishi kerak edi. Bunda bitta chiqib ketgan va 10 ta qolgan. Hop, o'zgartirgan joyimni mana chizib qo'yay. Mana bunday qilib chizib qo'yay yo tushunarliroq bo'lsa, masalan, mana bunday qilib o'zgartirib qo'yaman. Hop, 10 ta. Mana bunday. Keyingisi, hop, masalan, alyuminiy. Alyuminiyning oksidlanish darajasi 13. Hop, 27 ga 13. 3 ta narsasi bo'lsin. Proton, elektron, neutron. Protonlar soni 13 ta. Elektronlar soni 13 ta. Elektronlar soni o'zi 13 ta bo'lish kerak edi. Hop, 3 ta elektron berib yuborgan hisobiga 10 ta qolgan. Neutronlar soni 27 dan 13 ta ayiraman. Hop, 14 ta. Xulosa chiqaraman. Oldingi safar alyuminiyni proton, elektron, neutronlarini topayotganimda, zarrachalarni topayotganimda protonlari 13 ta, neutronlari 14 ta deb aytganman. Hop, hali ham o'zgarmadi. Nimaga o'zgarmadi? Chunki demak, plus minuslarimiz biz uchun faqat kimga ta'sir qilar ekan? Elektronlarga ta'sir qilar ekan, xolos. Hop, yana bitta misol ko'rib qo'yaylik. Masalan, kim bo'lsin? Temir bo'lsin. Temir 56 ga 26 plus 3. 3 ta narsasi bor. Proton, elektron, neutron. Ya'ni 3 ta zarrachadan, 3 xil zarrachadan iborat. Protonlar soni aniq o'zgarmas 26 ta bo'ladi. Elektronlari 26 ta bo'lishi kerak. Plus 3 ligini hisobiga 23 ta. Men o'zgartirganimda katakchaga olib qo'yaman. Neutronlar soni 56 dan 26 ni ayiraman, 30 ta bo'ladi. Xo'p, keyingisi shuni xrom bilan joylashtirib ko'raman. Xrom plus 6 oksidlanish darajasini namoyon qiladi. Xo'p, bunda ham 3 ta fundamental zarracha bor, proton, elektron, neutron. Xo'p, massasi xromda 52, tartib raqami 24 bo'ladi. Buni davriy jadvaldan oldim. Xo'p, protonlar soni 24 ta, elektronlar soni 24 ta, neutronlar soni 52 dan 24 da ayiraman. Xo'p, 52 dan 24 da ayirsam
28 ta. Xo'p, bo'lish kerak edi. Faqat bizda nima muammo bor? Elektron muammosi bor. Elektron +6 o'zi 24 ta bo'lish kerak edi, 6 ta chiqib ketgandan keyin 18 ta qoladi. Shuni e'tiborli bo'lsak bo'ldi. Demak, +6 bo'lsa, 6 ta elektronni ayirib tashlab yozib qo'ysam bo'ldi ekan. Ikkinchisi anionlar. Kationlar tushunarli bo'lgan bo'lsa, anionlarga o'taman. Agar qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan murojaat qilsalaring bo'ladi. Xo'p, endi anionlar. Anion masalan oltin gugurt -2 proton, elektron, neutron 32, 16. Bular davriy jadvalda bor narsalar. Xo'p, protonlar soni 16 ta bo'lish kerak. Elektronlar soni 16 ta bo'lish kerak edi -2 ligini hisobiga. -2 degani bu 2 ta elektron oldi degani. Plus bo'lsa nima degani? Plus bo'lsa berib yubordi degani, minus bo'lsa elektron oldi degani. O'zi 16 ta bo'lish kerak edi, -2, ya'ni 2 ta elektron olgan, 18 ta bo'lib qolgan. Xo'p, neutronlar soni 16 ta. Hali ham neutronlar soni o'zgarmadi, protonlar soni o'zgarmadi, elektronlar soni o'zgardi. Mana bunda 18 ta bo'lib qoldi. Endi shu joyda tushunamiz. Xo'p, quyidagi oltin gugurt 32 izotopi -2 holat uchun xo'p, noto'g'ri fikrni toping deb qo'yish mumkin. Noto'g'ri fikr. Biz to'g'rilarini aytamiz. To'g'rilari yadro zaryadi +16 ga teng. To'g'ri, chunki protonda zaryadi +1 bo'lardi. Shuni hisobidan +16 desam gapim to'g'ri bo'ladi. Elektronlar soni 18 ta bo'lib qolgan, o'zi 16 ta bo'lish kerak edi. Gapim to'g'ri. Neutronlar soni 16 ta, umumiy nukleonlar soni 32 ta desam gapim to'g'ri bo'laveradi. Xo'p, keyingisi masalan, xo'p, masalan, kim bo'lsin biz uchun uglerod 14, 6 -4 bo'lsin. Xo'p, +14lik izotopi, uglerod 14lik izotopi bo'ladi. 3 ta narsasi bor bunda ham. Proton, elektron, neutron. Protonlar soni 6 ta, elektronlar soni 6 ta bo'lish kerak edi. 4 ta elektron olganda hisobiga 10 ta bo'ladi. Neutronlar soni 8 ta. Xo'p, neutronlar soni o'zgarmaydi. Xo'p, faqat bizda nima o'zgaradi? Elektronlar soni o'zgaradi xolos. Xo'p, yana birorta ko'rib qo'yadigan bo'lsak, fosfor -3. Xo'p, 31 ga 15. 3 ta narsasi bor: protoni, elektroni, neytroni. Protonlar soni 15 ta, elektronlar soni 15 ta, neytronlar soni kechirasizlar, elektronlar soni 15 ta emas, -3 ligini hisobiga 3 ta elektron olib, nechta bo'lib qolgan? Jami bo'lib 18 ta bo'lib qolgan. Xo'p, neytronlar soni 31 dan 15 ni ayirib yuborsam 16 ta neytron bo'lgan. Xo'p, shu bilan demak tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak xulosa chiqarsak bo'lar ekan, kationlar, ya'ni musbat zaryadlangan zarrachalar bo'lsa, elektron ayriladi. Manfiy zaryadlangan zarracha bo'lsa, elektronlar qo'shiladi. Shu bilan zaryadlangan zarrachalar tugagan bo'lsa, biz uchun endi murakkab moddalarga o'taman. Xo'p, endi murakkab moddalar. Murakkab moddalardan osonroq moddadan boshlayman. Birinchi bo'lib, masalan, o'zim uchun H2O, suv molekulasi, proton, elektron, neutron. Protonlar soni bizda kislorod tartib raqamini men mana yerga o'zim uchun shtrix qilib yozib olaman, 8. Vodorod tartib raqami 1. Buni sizlar yaxshiroq tushunishlaring uchun yozib oldim. Kislorod massasi 16, vodorod massasi 1. Bu vodorod tagida 28 indeks emas. Kislorodda tartib raqami 8 ligini bildirish maqsadida yozdim xolos. Endi proton bu molekulada umumiy protonlar sonini topish uchun umumiy zarrachalardagi protonlarni qo'shish orqali topiladi. Masalan, vodorodni bittasida bitta proton borligini bilaman, chunki tartib raqami 1. Undan nechta turibdi biz uchun? 2 ta turibdi. Bu degani 1 karra 2, 2 ta vodorodda 2 ta proton bor ekan. Xo'p, unga 8 ni qo'shib qo'yaman. 8 ni qo'shganimda jam bo'lib protonlar soni 10 ta, elektronlar soni unga teng bo'ladi, chunki boshida aytib qo'ydim, neytral atomda elektronlar soni bilan protonlar soni teng bo'lgani uchun bunda molekulada ham xuddi shunaqa gap bo'ladi. Xo'p, neytronlar soni vodorodda 1 dan 1 ni ayirsam 0, demak, vodorod birlik izotopida, ya'ni protida, xo'p, neytron bo'lmas ekan.
Kislorodda bo'ladi. 16 dan 8 deyirsam 8. Xo'p, demak, suvda jami zarrachalar soni 28 ta ekan. Keyingisi ammiak NH3. Xo'p, o azotni 14 ligi, vodorodni 1 ligi. Mana bu yerga azotni tartib raqamini 7, vodorodni tartib raqamini 1 qilib yozib olaman. Har doim tartib raqamni pastga, massani tepaga yozaman. Agar mabodonda o'zgartirib, almashtirib qo'ysam, sizlar to'g'ri tushunib ketasizlar. Xo'p, 1 karra 3. Vodorodni protonlar sonini topishni boshladim. 1 karra 3. 3 bo'ladi. 7 ni qo'shsam, ya'ni azotdan bitta bo'lgani uchun 7 ni o'zini qo'shaman. Bitta azotda 7 ta proton bo'ladi xolos. Jam bo'lib 10 ta proton. Elektronlar soni 10 ta bo'ladi. Neytronlar soni kelishganimizdek vodorodda birlik izotopida neytronlar bo'lmaydi. Azotda bo'ladi. 14 dan 7 ni ayrsam 7. Jami umumiy zarrachalar soni 27 ta. Xo'p, keyingisi endi salgina boshqacharoq moddalarga o'tamiz. Masalan, organik moddadan C2H4 etanga o'tsak, proton, elektron, neytron. Uglerodning 12 izotopi, tartib raqami 6. Mana bunda yozib olsam, gapim to'g'ri bo'laveradi. 1. Mana uran emas, vodorod. Haliga yaxshi tushunmay qolgan bo'lsalaring, xatimga yaxshi tushunmayotgan bo'lsalaring, mana H. Xo'p, mana H. Hali. Xo'p. Endi 1 karra 4. 4 bo'ladi. Vodorodning 4 tasida 4 ta proton bor ekan. Uglerodni 6 karra 2, 12 bo'ladi. Xo'p, 4 ni qo'shsam, vodoroddagi protonlar sonini, ugleroddagi protonlar sonini yig'indisini topadigan bo'lsam, 16 ta bo'ladi. Demak, protonlar soni 16 ta. Elektronlar soni ham aniq nechta bo'ladi? Elektronlar soni ham aniq 16 ta bo'ladi. Neytronlar soni nechta bo'ladi desa, vodorodda kelishganimizda yo'q, chekkaga. Neytronlar soni vodorodda bo'lmasida, uglerodda 12 dan 6 ni ayiraman, 6, ya'ni bitta uglerodda 6 ta neytron bor ekan. 12 ga ko'paytirsam 12 ta. Xo'p, 12 ta jami zarrachalar sonini endi o'zimiz topib olsak bo'laveradi. Xo'p, keyingisi bundan ortib murakkab moddalarga ko'p asli ustilangda ozgina shug'ullanib o'rsalaring yaxshi tushunib olasizlar. Xo'p, bundan tashqari mana bunday NH4+ H3O+. Masalan, mana bunday ionlarimiz bor. Ammonik kationi va gidroksil kationlari. Xo'p, bularda ham 3 ta narsada proton, elektron, neytron bor. Tushunarli bo'lsa, jadval holatda yozib qo'ysam ham bo'laveradi. Menimcha hamma tushundi shu joyigacha. Xo'p. Bunda protonlar soni. Vodorod tartib raqami 1, 1 karra 4 4 bo'ladi. Azot tartib raqami 7, 1 karra 4 4, 7 ni qo'shsam jami bo'lib 11 ta protoni bor. 11 ta. Xo'p, protonlar soni 11 ta bo'ladi. Elektronlar soni nechta bo'ladi desa, P+ inobatga olgan holatda protonlari 11 ta edi, elektroni bitta kam 10 ta bo'ladi. Neytronlar soni vodorodda yo'qligini bilaman. 14 dan 7 ni ayiraman. 7 ta nimasi bor ekan? Proton neytronlari bor ekan. Gidroksil kationida xo'p, kislorodni 16 ligi, kislorod 16 izotopi, tartib raqami 8, vodorodniki 1 1. Xo'p, protonlar sonini hisoblasam 1 karra 3 3, 8 ni qo'shsam 11, 11 ta protoni bor ekan. Elektronlar soni bo'ladi. Elektronlar soni o'zi 11 ta bo'lish kerak edi reja bo'yicha. P+ligini hisobiga bitta kam bo'lib qoladi va 10 ta bo'lib qoladi. Neytronlar soni vodorodda yo'q, kislorodda 16 dan 8 da ersam 8 bo'ladi. Umumiy zarrachalar sonini topish muammo bo'lmaydi. Xo'p, demak, mavzuga yaxshi tushungan bo'lsalaring, mavzumiz shu joyda tugaydi. Xo'p, deyarli hamma moddani proton, elektron, neytronlarni topishni o'rganib oldik. Xo'p, vazifa bo'ladi. Davriy jadvaldan xo'p 20 ta elementni birdan boshlab 20, ya'ni kalsiygacha bo'lgan elementlarda proton, elektron, neytronlarni topish vazifa bo'ladi va kelgusi darslarda ko'rishguncha